سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله. Jinsiy yaqinlik odoblari sir emas. Alloh taolo insonni yaratganda xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, jinsiy tuyg'u va ehtiyoj bilan qo'shib yaratgandir. O'sha xohish ehtiyojni esa nikoh yo'li bilan qondirish kerak. Shuning uchun ham shariatga nikoh kiritilgan. Chunki faqat nikoh orqaligina har bir insonda mavjud o'sha jinsiy ehtiyojni halol pok ravishda qondirish mumkin. Bu o'ta nozik va hissiyotli amaliyotni ham o'ziga yarasha odoblari, madaniyati bor. Ming afsuslar bo'lsinkim, ushbu o'ta muhim odob ham musulmonlar orasida unutilib, xuddi yuqorida ta'kidlangan boshqa holatlardagi kabi o'zga xalqlarning qo'shtirnoq ichidagi odobi, ya'ni odobsizligi kirib kelmoqda. Ularning fahsh filmlari, nashriyotlari, qo'llanmalari qo'shtirnoq ichidagi odob o'rgatadigan manbaga aylanib bormoqda. Buni bizning xalqaro ma'lumotlar tarmog'idagi sahifamizga kelayotgan savollardan tushunib olish mumkin. Erkak va ayollar ko'pincha unday qilsa bo'ladimi, bunday qilsa bo'ladimi deya mazkur boshqa madaniyatning taqdim qilayotgan qo'shtirnoq ichidagi odoblari haqida so'raydilar. Buning bosh sababi boshqa madaniyatning kishilarimizga ta'siri bo'lsa, undan kam bo'lmaydigan yana bir sabab ham mavjud. U ham bo'lsa, bu narsalarni kishilarga o'z madaniyatimiz asosida taqdim qilinmayotganidir. Bu gapning dalili sifatida ham xalqaro ma'lumotlar tarmog'idagi sahifamizga murojaat qilamiz. Bu yerda yillardan buyon uning eng ko'p o'qilgan maqolalar bo'limida birinchi o'rinni jinsiy aloqalar odobi nomli maqola egallab turibdi. Islom madaniyatida jinsiy aloqa o'ta shaxsiy va nozik ish bo'lganligidan bu narsa o'ziga xos odob bilan muolaja qilinadi. U haqdagi gaplar ko'z-ko'z qilinmaydi. Hammaning qulog'ini qizitilmaydi. Noo'rin ravishda kishilarning xayoli buzilmaydi, gunohga chaqirilmaydi. Ushbu yuksak odob barcha holatlarda o'z o'rnini topgan bo'ladi. Hattoki ota-onaning yotog'i bolalarga namoyon bo'lishining ham oldi olinadi. U iloji boricha ko'zdan chetroqqa qilinadi. Avvallari to'shak har kuni solib, har kuni yig'iladigan davrlarda ham avval ota-ona o'z yotog'ini yig'ib olib, keyin bolalarini uyg'otganlar. Xuddi shu qoidaga boshqa holatlarda ham amal qilingan. Jinsiy yaqinlik odobi Qur'oni Karimda zikr qilingan odoblardandir. Mana shu omilning o'zi ham bu boradagi odoblarga qanchalik katta ahamiyat berilganini ko'rsatadi. Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. Ayollaringiz ekinzorlaringizdir. Bas ekinzorlaringizga xohlagan tomoningizdan keling. O'zingiz uchun yaxshilik taqdim qiling va Allohga taqvo qiling hamda bilingki albatta unga ro'baro keluvchisiz. Mo'minlarga xushxabar ber. Er-xotin orasidagi hassos va nozik aloqa Qur'oni Karim oyatlaridagi o'ziga xos odob va uslub bilan tasvirlanadi. Avvalgi oyatlardan birida er-xotinni bir-biriga nisbatan kiyim, libos deb ta'rif qilingan edi. Bu oyatda esa ayollar ekinzorga o'xshatilyapti. Ekinzorga urug' tashlansa hosil unib chiqqanidek, ayolga erkakdan tushgan urug'likdan farzand unib chiqishiga ishora qilib, ayollaringiz ekinzorlaringizdir deyilmoqda. Modomiki ular sizni ekinzoringiz ekanlar, bas ekinzoringizga xohlagan tomoningizdan keling, ya'ni xohlagan vaqtingizda, Xohlagan holatingizda jinsiy aloqa yaqinlik qiling. Ayni chog'da maqsad ko'zlangan g'oya esingizdan chiqmasin. O'zingiz uchun yaxshilik taqdim qiling. Allohdan qo'rqish, unga taqvo qilish yodingizdan ko'tarilmasin. Va Allohga taqvo qiling hamda bilingki, albatta unga ro'baro keluvchisiz. Demak, ehtiyot va hushyor bo'lish kerak. Oyatning oxirida esa Allohga ro'baro kelganda mo'minlarga yaxshilik bo'lishini ta'kidlab, mo'minlarga xushxabar ber deyilyapti. An Jabirin radhiyallohu anhu qol: كانت اليهود تقول: إذا أتى الرجل امرأته من دبرها في قبلها كان الولد أحول، فنزلت: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. رواه الأربعة. Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Yahudiylar agar erkak xotiniga orqa tomonidan oldiga yaqinlik qilsa, bola g'ilay bo'ladi der edilar. Shunda ayollaringiz ekinzorlaringizdir. Bas ekinzorlaringizga xohlagan tomoningizdan keling oyati nozil bo'ldi. To'rtovlari rivoyat qildilar. Jinsiy tarbiya muhim masalalardan bo'lgani uchun Alloh taolo uni Qur'oni Karimda zikr qilgan. Doim bo'lgani kabi o'sha paytlarda ham bu nozik va o'ta hassos masalada odamlar ichida bo'lar bo'lmas gaplar chiqib turar edi. Jumladan ahli kitob bo'lgan, madaniyat sohibi sanalgan yahudiylar ham turli didiyolarni tarqatib turar edilar. Ular agar er xotinining oldiga orqa tarafidan turib yaqinlik qilsa, bolasi g'ilay tug'ilgan edilar. Alloh taolo yuqorida zikr etilgan oyatni nozil qilib, ularning gaplari botil ekanini bayon etdi. Qaysi tomondan bo'lsa ham ekin, bola bo'ladigan joyga bo'lsa bo'ldi. Bolaning qanday bo'lishiga yaqinlik qilish holati sabab bo'lmaydi. An ibn Abbas radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlihi qol: Bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytona va jannibish shaytona ma razaqtana, fa innahu in yuqaddar baynahuma waladun fi zalik lam yadurruhu shaytonun abadan." Ravahul xamsah. Ibn Abbas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: Agar birortangiz o'z ahliga yaqinlik qilishni iroda etgan paytida Bismillah, Allohim bizdan shaytonni chetda qilgin, shaytonni bizni rizqlantirgan narsangdan chetda qilgin desa, albatta agar o'shandan ularga farzand beriladigan bo'lsa, unga shayton hech qachon zarar yetkaza olmaydi. Beshovlari rivoyat qildilar. Jufti haloliga jinsiy yaqinlik qilayotgan kishi ushbu duoni o'qishi lozim. O'shanda shaytonning sharidan saqlangan bo'ladi. Mabodo o'sha yaqinlikdan oralarida farzand paydo bo'lsa, u bolaga hech qachon shayton zarar yetkaza olmaydi. An ibn Umar radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Iyyakum wat-ta'arriyah, fa inna ma'akum man la yufariqukum illa 'inda al-g'a'iti wa hina yufdi ar-rajulu ila ahlihi, fastahyuhum wa akrimuhum." Ravohu Tirmiziy. Ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: Yalang'och bo'lishdan saqlaninglar, chunki siz bilan qazoyi hojat va er kishi o'z ahliga qo'shilgan paytdan boshqa vaqtda hech ajralmaydiganlar bo'ladi. Bas ulardan hayo qilinglar va ularni ikrom etinglar. Termiziy va ularni. Bir rivoyatdagi faqat ikki holatdan boshqa paytda odamdan ajralmaydiganlar deb aytilayotgan narsalar farishtalardir. Mazkur ikki holatdan biri er kishi o'z ahliga borgan paytidir. Shuning uchun ham mo'min musulmonlar o'sha farishtalarning rioyasini qilib yurishlari kerak. Shariat ruxsat bermagan holatlarda farishtalarga ozor bo'lmasligi uchun avratlarini aslo ochmasliklari lozim. An Ali ibn Tolq radhiyallohu anhu qol: أتى أعرابي النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، الرجل منا يكون في الفلاة فتكون منه الرويحة ويكون في الماء قلة. فقال صلى الله عليه وسلم: إذا فسى أحدكم فليتوضأ، ولا تأتوا النساء في أعجازهن، فإن الله لا يستحيي من الحق. رواه الترمذي وأحمد. Ali ibn Tolq radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir a'robiy Nabiy sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib: "Ya Rasululloh, bizdan bir kishi ochiq joyda bo'ladi, undan hid chiqadi, suv oz bo'ladi", dedi. Shunda u zot: "Qachon biringiz hid chiqarsa, tahorat qilsin. Ayollarning orqalariga yaqinlik qilmanglar. Albatta Alloh haqdan hayo qilmas", dedilar. Termiziy va Ahmad rivoyat qilganlar. Arabiylar sahro tabiatli bo'lganliklari uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan har qanday narsani nima to'g'ri kelsa tortinmasdan so'rayverar edilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bilan doimo birga bo'ladigan sahobiylar ham arabiylar kelib biror narsani so'rashsa edi, biz ham foydalanib qolar edik deb turar edilar. Mana bir arobiy kelib arobiychasiga savol so'radi. Uning savoli hid chiqargan odam tahorat qilmay qo'yaversa bo'lavermaydimi degan ma'noda edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hid chiqargan odam tahorat qilishi shart ekanini ta'kidlash bilan birga boshqa bir muhim masalani ham aytib o'tdilar. U ham bo'lsa ayol kishining orqasiga yaqinlik qilmaslik. Bu muhim masala. Buni erkak va ayol har bir shaxs bilmog'i kerak. Chunki bu narsa halol haromga, gunohga tegishli masala. Bu uyat gap deb aytmay ketadigan masala emas. Shuning uchun ham Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mazkur gapni aytganlaridan keyin albatta Alloh haqdan hayo qilmas deb ilova qilib qo'ydilar. Xuddi shu ma'no bizning tilimizga shariatda sharm yo'q deb tarjima qilingan. Halol, harom, gunoh, savobga bog'liq bo'lgani uchun oddiy holatlarda uyatli hisoblangan ba'zi gaplarni ham gapirishga to'g'ri kelishi shunday izohlanadi. Va li ashabis sunan mal'unun man ata imra'atahu fi dubriha. Sunan egalarining rivoyatida kim ayolining orqasiga yaqinlik qilsa mal'undir deyilgan. Xotinining oldini qo'yib orqasiga yaqinlik qilish katta gunohdir. Unday odam Alloh taoloning la'natiga uchraydi. Chunki bu shar'an harom qilingan ishdir. Shariatda harom qilingan ishni qilgan odam esa la'natga uchraydi. Allohning rahmatidan quviladi. Ko'p marta takrorlanganidek shariatda harom, gunoh, man qilingan deyilgan narsalarning barchasi inson zoti uchun zararli bo'ladi. Jumladan ayol kishining orqasiga yaqinlik qilish ham buzuq tabiat alomati bo'lishi bilan birga avvalo o'sha ishni qiluvchilarga katta zarar keltirishi turgan gap. An Ibn Abbas radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: La yanzurullohu ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi ad-dubri. Rawahu at-Tirmiziy va Ahmad. Ibn Abbas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam erkak yoki ayol kishining orqasiga yaqinlik qilgan kishiga Alloh nazar solmas dedilar. Termiziy va Ahmad rivoyat qilganlar. Ushbu rivoyatda zikr qilingan ish eng munkar ishlardan ekani, uni insonlik tabiatidan chiqib ketgan mal'unlargina qilishi mumkinligi hammaga ma'lum va mashhur. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ما يلهو به الرجل المسلم باطل إلا رميه بقوسه وتأديبه فرسه وملاعبته أهله فإنهن من الحق. رواه الترمذي وأبو داود. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: musulmon kishining behuda ko'ngilxushlik qilishi botildir. Kamondan o'q otsa, otini o'rgatsa va ahli bilan o'ynashsa mustasno. Bu narsalar haqdandir. Termiziy va Abu Dovud rivoyat qilganlar. Kamondan o'q otish, merganlikka tayyorlanish vatan, dini diyonat mudofaasi uchun tayyorgarlik ko'rishdir. Demak, bu boradagi urinishlarning zamonaviy ko'rinishlarini ham behuda urinish deb bo'lmaydi. Otni o'rgatish ham, chavandozlikni mashq qilish ham o'zi va jamiyatiga foydasiga tayyorgarlik ko'rishdan iborat. Bu ma'nodagi urinishlar albatta behuda hisoblanmaydi. Xotini bilan ko'ngilxushlik qilish ham shu toifaga kiradi. Bu narsa halol, pok. Oilaning inoqligi, oradagi muhabbatning bardavomligi shunga bog'liq. Jumladan jinsiy yaqinlik ham ushbu doiradagi ishlarga kiradi. Va qoladagi ishlarga kiradi. Kunna na'zilu ala ahdi Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam fabalaghahu zalika falam yanhana. Ravohu Shayxoni va Termiziy. Jobir radhiyallohu anhu dedi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrlarida azl qilar edik. Bu narsa u zotga yetganda bizni qaytarmaganlar. Ikki shayx va Termiziy rivoyat qildilar. Azl urug'likni bachadondan tashqariga to'kish haqidagi barcha dalillarni o'rgangan ulamolarimiz bu ishni faqat xotinning roziligi bilan qilish mumkin, chunki bu ayol kishining haqqidir deganlar. Bu ish o'sha vaqtda bevaqt homila bo'lib qolishining oldini olish uchun qilinadigan ishlardandir. Ayni paytda u jinsiy aloqa odoblariga kiradigan ishlardan hisoblanadi. Shuning uchun ham muhaddislarimiz ushbu rivoyatni mana shu bobda keltiradilar. Bundan er-xotinning jinsiy aloqa bobida ham bir-birlarida haqlari borligi bilinib oladi. An Abi Sa'id radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: Inna asharra an-nasi 'inda Allohi manzilatan yawmal qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi va tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Ravohu Muslimun va Ahmad. Abu Sa'id radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: Qiyomat kuni Allohning nazdida martabasi eng yomon odam ayoliga yaqinlik qilib, ayoli unga yaqin bo'lganidan keyin sirrini odamlarga yoyib yuradigan kishidir. Muslim va Ahmad rivoyat qilganlar. Er-xotinning orasidagi shariat ishi faqat ikkisining siri bo'lib qolishi kerak. Er ham, xotin ham jinsiy aloqa paytida bo'ladigan narsalarni boshqalarga aytmasligi lozim. Mazkur sirni boshqalarga aytib yurish beodoblik, sharmu hayosizlik va gunoh ish hisoblanadi. Jamiyatda fohisha gap so'z va ishlarning ko'payishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun ham quyida o'rganilgan rivoyatimizda bu ishni qiladigan kishi shaytonga o'xshatilmoqda. Vali ashabus sunan innama masalu zalika masalu shaytonatin laqiyat shaytonan fi sikkati faqada minha hajatahu wan nasu yanzuruna ilayh. Sunan egalarining rivoyatida uning misoli urg'ochi shayton ko'chada erkak shaytonga duch kelib, odamlar qarab turganida undan urg'ochi shaytondan hojatini qondirib olganga o'xshaydi deyilgan. Er-xotinlarning o'zlari oralaridagi jinsiy hayot haqida boshqalarga so'zlab yurishlari ana shunday sharmandali ish hisoblanadi. Shuning uchun mo'min musulmon erkak va ayol o'zaro jinsiy sirlarini hech kimga aytmaslari kerak. Oilaviy hayot, jinsiy munosabat odoblari haqida so'z ketar ekan, Ushbu mavzuni ajralmas qismi bo'lgan g'usul masalasiga ni ham eslab o'tsak, maqsadga muvofiq bo'lsa kerak. Bilganlarga takror, bilmaganlarga ilm ma'rifat bo'ladi, inshaalloh.